O'tir. Nima bu? Moshincha, o'tir. E, chumaki. Eshikdan o'tir, eshigi bor a. Yopib jo'ra. Moshincha zo'r ekan. Oti nima buni? Ketaver. Ey! Moshin nomi Ketaver. Ha, ketaver. Ha, ketaver. Ha, Xavfsizlik kamarini taq, rementni taq. Qanday taqadi uni? Ha, knopkani bos. Ha! Adashding, bunisini bos. Mana kelyapti. O! Nima qilyapti bu? Mashina yog'i qolmadi. Mashina yog'i qolmadi. Ah, mashina yo'q qolmabdi-ku. Tush, kapotni och. Yog'im qolma, yog' bering, yog'. O'chir, o'chir, beryapman. Shumshuk, shumshuk beryapman. Bu faqat Rovenning yog'idan ichadi bu. Ko'rdingmi? Bos, yop, yop. Ana ko'rdingmi? Изменился звук bo'ldimi? Скорость. Задний ход, задний ход. E? Bu nima? Bu zapas balon bu. Ha. Kumush. Men urushga ketyapman. Meni kuta olasanmi? Ha, kutaman. Urushda faqat sen uchun g'alaba qozonib kelaman. Sizga ishonaman, Otabek aka. O'zingni ehtiyot qil. Otabek urushda o'ladi, Kumush esa manga qoladi. O Kumush, Otabeging urushda o'lib ketadi, qaytmaydi baribir. Manga turmushga chiq. Otabek akam keladilar. E, Otabeging kelmaydi, uni qishloqda krediti to'lib yotibdi. Yo'qol, toshing ter. Haylalo, haylalo, hayla, hay. O Kumush, уже mani eplab bo'lmayapti. Qara, Bonvidan motorol oldim. Otabek urushdan qaytmaydi, manga turmushga chiq. Eh, bor yo'qol, Otabek akam qaytadilar. Ahmoq. E, Otabek o'lganmi? O'lmaganmi? O'lganmi? O'lmaganmi? O Kumush, sen hali ham Otabekni kutyapsan? Sen damazni qayerdan olding? Esingdami Bonvidan motorol